Qani, xudo xohlasa, kesotdilar. Qani, bitta ichini ko'ramiz. Уже yorilib ham ketdi. Xudo xohlasa, uyaltirib qo'ymaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Nima deb o'ylaysiz? Zo'r chiqadi. Qaysiga ishonaman? Qaysi? Qani, ko'ramiz, aka, hamma mehr e'tibor okamda. Zo'r tarvuz. Qani, bismillah. Xudo xohlasa, Jizzax tarvuzidan. Qani, bitta ichini ko'ramiz. Ye, qani qo'ygani? Qarz burunni qonli qizil ekan. Och yo'q. Rosa shirinligi. Ana suvda. Qani, bismillah. Qarz qanday ekan? Yaxshi, mazasi joyida. Ha aka. Yuragini ol. Ha. Подписчик lar ko'rsatib qo'y ichini. Ichini ham ko'rsatib qo'y. Qani, Ichi qizilligini ham ko'rsatib qo'y. Doda. Buni rozi yo'q. Xudo xohlasa. Kelish kerak, nima qilish kerak, olish kerak, bo'ldimi? Olish kerak. Kelish kerak, olish. Lenlari Bo'ldi. yo'q, 3 kilo bu tarvuz yegandan keyin. Xohlasang butunlay haydataver.